akalar sushidan ham normallik qilib olsa bo'lar ekan. Shuning uchun O'zbekistonda ko'payib ketibdi sushixonalar. Bu joyimiz Qoraqamish, Tansiqbo'y bozorchiga yetmasdan chap qo'linglarda odam juda ham gavjum joyda joylashgan. Akalar 55 kvadrat joyga xuddi shunaqa ideal joy qilib qo'yishibdi. Kuxnyasiga kelsak, oshpazlar uchun barcha texnikalari, qulayliklari yetarli qilib qo'yilgan. Vitrina xolodilniklariga tort, cheescake'lar qo'yib qo'yib, savdo qilsanglar bo'ladi. Mijozlar uchun ham stol, stul, mebellari yaxshilaridan qilingan ekan. Bu joyimiz ochilganiga atigi 4 oy bo'ldi. Shuni hisobiga remontlari, hamma narsalari svejiy holatda. Lekin shunga qaramasdan uncha mijoz o'rgatib qo'yishgan ekan. Savdosiga kelsak, 1,5 milliondan boshlab 4 milliondan yuqoriroqgacha bo'lar ekan. Bu joyda sushidan tashqari kuksiga ham talab bor ekan. Agar sizlar kuksi, ramyon va tovuq mahsulotlari va o'zingizlar ideyalardan kelib chiqib, yana qo'shimcha qilsanglar, savdoni yana ham ko'tarsanglar bo'ladi. Ortiqcha maqtab o'tirmaymiz, tushungan, bilgan odam bittada ko'rib bilib olsa bo'ladi. Bitta joyni noldan ochib, xuddi shunaqa yurg'izishga ancha-muncha mehnat ketib qoladi. Instagramni o'zini brendlari qo'shib beriladi. Biznes narxiga keladigan bo'lsa, akalar 13900 dollarga srochniga berib yuboriladi. Doimgidek joyga, binosiga arenda to'lab yurgiziladi. Qo'shimcha ma'lumot uchun pastdagi nomerlarga aloqa qilib qo'rasizlar. To'liq akacha Telegram kanalimizda.